assalomu alaykum hurmatli talabalar men andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti gedrotexnika va melioativ inshootlari kafedrasi asssenti satiyov yunusbek shahidovich bo'laman bugun sizlar bilan muhandislik geodeziyasi va topografik hizmachilik fanidan navbatdagi maruza mashg'ulotimizni boshlaymiz bugungi maruza mashg'ulotimiz demak joyda masofani o'lchash bo'lib ma'ruzamizni demak yoritishda foydalangan adabiyotlar ro'yxati keltirib o'tilgan va internet saytlari ham ko'rsatib o'tilgan hurmatli talabalar bulardan foydalangan holatda bemalol mavzuni yanada chuqurroq o'rganishinglar mumkin bo'ladi bugungi mavzumizda yoritishda quyidagi rejalardan foydalaning joyda nuqtalarni o'rnini belgilash va chiziqlarni o'tkazish masofa o'lchash usullari va asboblari lentada bevosita o'lchab bo'lmaydigan chiziq uzunligini aniqlash svetad va radiodalome haqida to'xtalib o'tamiz sizlar bilan demak dastavval masofa o'lchash usullari haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak masofa o'lchashni bir qancha usullari mavjud bo'lib buni turli xil demak masofani o'lchash demak e, asbob uskunalardan foydalanishimiz mumkin nazariyalardan foydalanishimiz mumkin va bugungi kunda zamonaviy texnologiyalardan ham foydalanishimiz mumkin demak e, masofani ol, bevosita o'lchashga kiradigan bo'lsak mana bu joyda bizga sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz mana polat lentalar po'lat tasmalari ham deb yuritiladi bu po'lat tasmalardan bevosita biz masofa o'lchashda keng ya'ni oddiy usul hisoblanadi bu asosan po'lat tasmalarimiz maxsus po'latdan yasalgan bo'lib bularni uzunligi yigirma metr va hokazo demak o'n metr bo'lishi ham mumkin bunga foydalanadigan shpilkalarimiz bor mana shpilkalardan foydalanamiz sababi demak masofa o'lchayotganimizda mana bunday ko'rinishda shpilka sanchadigan joyga hududi bor demak biz bitta chiziqni masofa o'lchaydigan bo'lsak chiziq bo'yicha o'lchaydigan bo'lsak demak chiziqni boshida va oxirida mahkamlangan vehalarga qarab shpilka asosida polat tasmani tarang tortish orqali demak bevosita biz chiziq uzunligini o'lchab boramiz o'lchab boramizda shu o'lchash orqali demak biz qancha lekin shu joyda shuni aytib o'tish kerak joizki biz har qanaqa chiziqlarni o'lchaydigan bo'lsak o'lchaydigan bo'lsak ikki marotaba o'lchash demak nazariy jihatdan va amalda tavsiya etiladi sababi demak bizda turli xil sharoitdan kelib chiqqan holatda xatoliklar mavjud demak sistematik tasodifiy xatolar mavjud shuning uchun biz ikki marotaba o'lchash orqali demak masofani aniqligini yanada isbotlab beramiz po'lat tasmada masofa o'lchayotganimizda demak ketma ket o'lchashga biz alohida e'tibor qaratamiz po'lat tasmaning uzunligi demak yuqorida aytganimizdek yigirma yigirma to'rt ellik metrlarni ta, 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 tashkil topgan va uning har o'n santimetrda alohida demak o'zini belgilangan qiymati ellik santimetrda alohida va bir metrda de, demak raqamlar bilan ko'rsatilgan bo'lib buni demak e, ko'p holatda geodezik o'lchashlarda polat tasmalardan keng bugungi kunda foydalanib kelinadi endi e, shtrixli po'lat tasmalar haqida to'xtalab o'digan bo'lsak mana ularning umumiy ko'rinishi e, metal halqa metal halqa tasmani o'rash uchun oltita yoki o'n bitta shpilka demak kerak bo'ladi bu joyda kerak bo'ladi ruletka bo'laklariga bo'lingan va g'altakka o'ralgan mana qutichada joylashtirilgan metal yoki elastik tasma eng kichik bo'lagi bir millimetr yoki bir santimetrni tashkil qiladi mana bu holatda mana tasvirlab ham ko'rsatishimiz mumkin albatta bularni aniqligiga to'xtaladigan bo'lsak bu aniqligi demak polatdan bo'lmagan elastik tasmalarni aniqligi bir qancha farq qilishi mumkin faqat o'lchashdan oldin shuni alohida aytib berishim keraksizlarki ya'ni har qanaqa polat tasmani yoki ruletkani biz dast avval komportlash ishini ya'ni uni o'lchash demak aniq detal orqali uni qiymatini oldin aniqlab olishimiz kerak u aynan o'zi to'g'rimi demak belgilangan qiymatga egami yoki yo'q degan savolga javob berishimiz kerak bo'ladi shu orqali o'lchashni davom ettiramiz po'lat tasmalarda chiziq o'lchash aniqligi joy relyefi va yer sirt tuzilishiga ham bog'liq hisoblanadi joy sharoiti qarab tasmada chiziq o'lchash aniqligi tajribadan quyidagicha qabul qilingan demak biz bir hudud ya'ni bir kilometr hududda juda yaxshi sharoitda demak tekis yo'l demak yaxshi sharoitda o'lchaydigan bo'lsak demak uch kilometr masofa o'lchaydigan bo'lsak bir metr xato qilishimiz mumkin demak buni aniqligi bir bo'lingan uch mingga teng o'rta sharoitlarda esa buni aniqligi bir bo'lingan ikki ming ya'ni ikki kilometr masofaga bir metr xatolikka yo'l qo'yishimiz mumkin yomon sharoitlarda esa demak bir bo'lingan ming bunda bir kilometr hududni ya'ni ming metr masofani o'lchaganimizda bir metr xatolikka yo'l qo'yishimiz mumkin bo'ladi mana shu asosdan foydalangan holatda demak biz chekli e, xatoni ham aniqlab olishimiz mumkin ruletkalar o'zini uzunligidan katta bo'lmagan chiziqlarni o'lchash uchun asosan qurilish maydon maydonlarni maydonlarda qo'llaniladi polat ruletkalarni tekis sirtda chiziq o'lchash aniqligi bir bo'lingan besh minggacha tashkil qilishi mumkin ya'ni demak bir bo'lingan besh mingga qadar qanoatlantiradi bu tekis hududlarda hisoblanadi demak endi o'lchangan qiya chiziq gorizontal quyilishini aniqlash haqida to'xtaladigan bo'lsak bu bevosita biz oldingi darslarda ham aytdik biz demak topografik karta planlarda faqatgina joyni gorizontal quyilishini tasvirlab boramiz demak mana bu joyda d katta d de, demak yerni fizik ko'rinishi kichkina d de, demak gorizontal quyilishi buni qay darada qay tarzda, tarzda aniqlaymiz buni aniqlash uchun demak bizga neu burchak kerak bo'ladi shu burchakdan foydalangan holatda d kichkina d barobar katta d kosinus ko'paytirilgan kosinus neu formulasidan foydalanishimiz mumkin bo'ladi shu orqali biz gorizontal quyilishni aniqlab boramiz endi masofa o'lchashni turli xil usullarni yuqorida aytdik demak texnik usullar demak ipli dalnomerlardan radio dalnomerlardan radiodalnomerlardan dalnomerlardan foydalanishimiz mumkin bugungi kunda bularni barchasini zamirida yagona narsa demak chiziq uzunligini aniq tez aniqlab olish demak ipli dalnamerlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak nevelitdalitlarni qarash trubasida iplar to'ri mavjud bo'ladi va o'sha şey, iplar to'ridan demak biz rekadan ya'ni topografik rekalardan masofa o'lchaydigan bo'lsak qo'yilgan joydan asosan bu masofa o'lchashlarimiz o'sha qiyin sharoitlarda ruletkadan foydalana olmaydigan holatlarimizda foydalanadigan bo'lsak uning aniqligi bir bo'lingan to'rt yuz ya'ni to'rt yuz metrga bir metr xatolik yo'l qo'yiladi shuning uchun kam sharoitlarda bu holatdan foydalanadi aksincha bo'lmasa bundan foydalanish tavsiya etilmaydi faqatgina topografik syomkalarda relefni aniqlashda biz bevosita qo'llashimiz mumkin sveto dalnamer elektro dalnomerlardan radio dalnomerlar bugungi kunda deyarli kam qo'llanib kelinmoqda sababi bugungi kunda elektron taxxiometrlarni rivojlanib borishi bir vaqtni o'zida nuqtalarni ham gorizontal quyilishini ham fizik sirtini aniqlaydigan elektron taxiometrlar mavjud bo'lganligi uchun demak sveto dalnamer radio dalnomerlar kam bugungi kunga qadar tayanch geodezik punktlarni qurishda bazislarni o'lchashda esa biz asosan elektro va radio radiodalnomerlardan keng foydalanib kelingan va bir vaqtni o'zida tayanch punktlarni qurishimizda demak bazis yaratishimizda biz invar simlarni ham eslab o'tishimiz kerak bu albatta masofa o'lchashda bulardan ham keng foydalanib borilgan mana o'sha larni demak hosil qilib turib masofa o'lchash holatini ko'rishimiz mumkin buni ham aniqligi demak bir bo'lingan uch mingni demak aniqlaydi va shu joyda geometrik usuldan foydalangan holatda ya'ni borib bo'lmas masofalarni o'lchayotganimizda demak mana bu ko'rinishdagi holatdan ham keng foydalanishimiz mumkin uning uchun demak bizga bir tomonni demak markazdan to b gacha bo'lgan yoki markazdan to gacha bo'lgan masofani aniq qiymati kerak bo'ladi va biz burchak o'lchash orqali demak noma'lum tomonni uzunligini e, trigonometrik yo'l orqali demak aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi demak mana yuqorida ham aytdik masofani demak tasmalardan bevosita o'lchashimiz mumkin ipli tasmalardan va mana uh, yuqorida aytganimizdek elektron taxiometrlar va ularni qaytargich отражателlarni ko'rishimiz mumkin bular yuqorida aytganimizdek bir vaqtni o'zida gorizontal fizik sirtni aniqlay beradi va masofa o'lchashni bir qancha yana usullari ham mavjud bularni bevosita biz foydalanishimiz mumkin masofa o'lchashda bugungi kunda zamonaviy usullari demak gps pr haqida to'xtalib o'tmaslik imkoniyati yo'q bugungi kunda demak gps пемн orqali bir vaqtni o'zida bir qancha masofani yuqori aniqligda o'lchash imkoniyati mavjud bu sharoit turli xil sharoit bo'lishi mumkin bulardan qat'iy nazar demak o'sha şarait, tabiiy sharoitimiz yorug' bulutli bo'lmagan holatda o'rmon hududlari va ko'p daraxtli va binolar ostida bo'lmagan holatda gps pumliardan foydalanib biz masofa o'lchashimiz mumkin bo'ladi va bu bir muncha qimmat ham hisoblanadi shuning uchun bundan kam holatlarda qo'llaymiz masofa o'lchashimizga demak ta'sir ko'rsatadigan holatlar ham mavjud bo'ladi demak tabiiy sharoitni o'zi demak kunning issiq bo'lishi demak o'sha tasmalarimizni turli deformatsiyaga uchrashi Uh, kunning harorati isib ketganda quyosh nuri qaytsish hisobida taametrlarni uh, farq berishi va shunday omillar ham tabiiy omillar ham masofa o'lchashimizga ta'sir qilishi mumkin bo'ladi demak yuqorida ham aytib o'tdik demak kamporlash orqali demak ruletka tasmalarimizni biz aniqligini o'rganib to'g'irlab borishimiz kerak bo'ladi hurmatli talabalar bugungi uh, maruza mashg'ulotimizda berilgan savollarni bevosita o'rganib chiqasizlar va tegishli javoblarni bizni elektron manzilimizga telegram kanalimizga demak murojaat qilishinglar mumkin e'tiboringlar uchun rahmat sog' bo'linglar